Rostini aytsam, taqinchoqni o'zidan ham muhim joyi bor. Ko'pchilik faqat taqinchoqni o'ziga qaraydi, lekin men uchun upakovkasi juda ham muhim. Chunki siz birinchi bo'lib aynan shuni ochasiz. O'sha paytdagi hissiyot men uchun juda qadrli. Men har bir zakazni shunchaki solib qo'ymayman. Har birini ozgina mehr bilan tayyorlayman. Lentasini ham, qutisini ham chiroyli qilishga harakat qilaman. Ochganingizda kayfiyatingiz ko'tarilsin deyman. Chunki bu shunchaki taqinchoq emas, bu sizga kichkina sovg'a bo'lsin degan niyat. Agar siz ham o'zingizga yoki yaqinlaringizga biror chiroyli narsa olmoqchi bo'lsangiz, bemalol yozavering. استحيز بكم